Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Siz bilan Tezkor film. Bugun biz sizga dunyoni larzaga solgan koronavirus haqidagi triller va drama janridagi film to'g'risida hikoya qilamiz. Qulayroq joylashib oling va biz boshladik. Aziz Tezkor film tomoshabinlari, ko'pchilikka ma'lumki, YouTube hozirda O'zbekistonda kanal mualliflariga pul to'lamaydi. Shunga qaramay, Tezkor film jamoasi ishonchsiz va qimor kabi harom reklamalar olmagan va olmaydi ham. Agarda video sharhlarimiz har kuni chiqishini istasangiz va ular sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, quyidagi karta raqami orqali kanalimiz rivojiga o'z hissangizni qo'shing. Hurmat bilan Tezkor film jamoasi. Film boshida 2019-yilda aniqlangan COVID kasalligi 2023-yilga kelib avj olganligini va butun shahar karantin tufayli huvullab qolganligini ko'rishimiz mumkin. COVID kasalligining juda ham ko'payganligi sababli karantin lagerlari tashkil qilinib, ko'plab odamlar u yerda vafot etayotgan edi. Faqatgina kasallikka qarshi immuniteti mavjud insonlargina tashqarida yurish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Bunda insonlarga esa davlat tomonidan maxsus sariq brasletlar taqdim qilinardi. Kino qahramoni bo'lgan Niko ismli yigit karantin vaqtida buyurtmalarini yetkazib berish ishi bilan shug'ullanadi. Nikoda ham sariq braslet bo'lib, bu braslet kasallikka qarshi unda immunitet borligini isbotlab, tashqarida erkin harakatlanish imkoniyatini berar edi. Buyurtmachilardan biri Nikoda navbatdagi buyurtmani dezinfeksiya qilingan holda qabul qiladi. Ammo Niko biroz kechikib qolgani uchun buyurtmachining undan jahli chiqadi. Birozdan keyin harbiylar komendantlik soati boshlanganligi va hech kim tashqariga chiqmasligi haqida aholini ogohlantirishadi. Ommaviy axborot vositalarida esa kasallik soni borgan sari oshib borayotganligi haqidagi xabarlar tarqala boshlaydi. Niko ishlaydigan yetkazib berish xizmati firmasining rahbari Lister barcha ishchilarni GPS orqali nazorat qilar edi. Shu tariqa Lister Nikoga navbatdagi buyurtmani yetkazib berish topshirig'ini beradi. Bu safargi buyurtmachilar boy xonadon egalari edi. Bo'yidagi Piper ismli ayol va uning turmush o'rtog'ida ham sariq brasletlar bor edi. Har doimgidek Piper va uning oilasi kundalik nazoratdan o'tishadi. Ya'ni barcha mamlakat aholisi majburiy tarzda shaxsiy smartfoni orqali nazoratdan o'tishi shart edi. Tana harorati yuqori bo'lgan fuqarolar esa darhol karantin lageriga olib ketilar edi. Buyurtmani yetkazib bo'lgan Niko Sara ismli sevgilisiga qo'ng'iroq qiladi. Sara kichik xonadonda buvisi bilan birga yashardi. 2 yosh bir-birini juda sog'inganligi, ammo karantin tufayli uchrasha olishmayotganligi haqida gaplashishadi. Keyingi kuni Piperga uning tanishi aloqaga chiqadi va oilasi bilan shahardan qochib chiqishda undan yordam so'raydi. Piper bo'lsa noqonuniy ravishda $300,000 evaziga unga yordam berishini aytib, tanishi bilan kelishadi. Uyga qaytayotgan Nikoni harbiylar to'xtatishadi, ammo brasletini ko'rsatgach, uni qo'yib yuborishadi. Uyga yetgach, yig'gan pullarini hisoblab, sevgilisi Saraga ham qanday bo'lmasin braslet olishni reja qilayotganini aytib o'tadi. Keyingi kadrda esa May ismli qo'shiqchi qizning ijtimoiy tarmoq orqali jonli efirda obunachilari bilan suhbatlashayotganligini ko'ramiz. Mayning muxlisi bo'lgan Dozer ismli nogiron erkak undan qo'shiq kuylab berishni so'raydi va May u uchun qo'shiq kuylab beradi. So'ngra May va Dozer o'zaro tanishib olishadi. Va Dozer urush vaqtida jarohat olganligi hamda 6 yildan buyon tashqariga chiqmayotganligini aytib o'tadi. U dron ishlatishini va atrofni doimo kuzatib turishini ham qo'shimcha qiladi. Kechki payt Niko va Sara suhbatlashadi. Shu vaqtda Saraning buvisi o'zini yaxshi his qilmayotganligini aytadi. Sara darhol buvisining tana harorati yuqori ekanligini va unda yo'tal boshlanganligini ko'rib, buvisi COVID-ga chalinganligini sezadi. So'ngra buvisini yotqizib, unga g'amxo'rlik qilishni boshlaydi. Shu onda uy tashqarisidan tez yordam mashinasi sirenalari ovozi eshitiladi va Saraning uy eshigi taqillaydi. Eshik oldidagi maxsus kiyimdagi kishilarni ko'rgan Sara Niko bilan bog'lanadi va uy eshigini ochmaydi. Birozdan so'ng Harland ismli sog'liqni saqlash departamenti boshlig'i keladi va xodimlari adashib boshqa eshikni taqillatayotganini aytadi. Shu tariqa ular COVID-ga chalingan Saraning qo'shnisini karantin lageriga olib ketishadi. Harland agarda qo'shni ayol Sara bilan ko'rishgan bo'lsa, Sarani ham lagerga olib ketishi haqida ogohlantirib, bemor bilan ortiga qaytib ketadi. Bu gaplarni eshitib turgan Niko darhol sevgilisi yoniga yo'l oladi va ular eshik ortidan o'zaro suhbatlashadi. Keyinchalik Sara o'zini himoyalangan holda buvisiga g'amxo'rlik qilishni davom etadi. Bu orada boy xonadon bekasi bo'lgan Piper turmush o'rtog'i Williamning yashirincha tashqariga chiqib ketayotganini ko'rib qoladi. Bu orqali u virusni yuqtirib olishi va oilasini xavfga qo'yishi mumkinligi haqida erini ogohlantiradi. Chunki undagi braslet sotib olingan soxta braslet edi. Rafiqasining gaplariga qaramay William qo'shiqchi Mayning yoniga boradi va ular tunni birga o'tkazishadi. Uyga qaytgach, William rafiqasining ko'z o'ngida xavfsizlik yuzasidan tashqaridan kelgan kiyimlarini yoqib yuboradi. Tong otdi.
Har doimgidek majburiy bo'lgan kundalik tekshiruvdan o'tish vaqti keldi. Sara smartfon orqali tekshiruvni boshlaydi va o'zi sog'lom ekanligini aniqlaydi. Ammo bu usda yuqori tana harorat tufayli COVID kasalligi aniqlanadi. Bu ma'lumot davlat nazoratchilariga avtomatik tarzda yuboriladi. Xabarni olgan harbiylar esa Sara va uning buvisini karantin lageriga olib ketish uchun yo'lga chiqishadi. Niko eshik ortidan sevgilisini qutqarib qolish uchun uni o'zi bilan olib ketmoqchi bo'ladi. Ammo Sara buvisini yolg'iz qoldira olmasligini va qochgan taqdirda ham brasletsiz tashqarida erkin yura olmasligini aytib o'tadi. Niko bo'lsa sevgilisi uchun braslet qidirishga kirishadi. Niko boshlig'i Listerdan noqonuniy ravishda brasletni qayerdan olish mumkinligi haqida so'raydi. Lister bo'lsa boy xonadon bo'lgan Piper oilasi noqonuniy braslet savdosi bilan shug'ullanishini aytib o'tadi. Bu xabardan so'ng Niko bor pulini yig'adi va Piper xonadoni tomon yo'l oladi. Piper va William bu noqonuniy savdo xabari qanday qilib Nikoga yetib borganidan asabiylashishadi va Nikoni aldab unga braslet sotiladigan noto'g'ri manzilni berishadi. Bu arada Sara karantin lageriga olib ketish uchun maxsus guruh yetib keladi. Niko yolg'on ko'rsatilgan manzilga yetib keladi va uni bu joyda sog'liqni saqlash departamenti boshlig'i bo'lgan Harland kutib oladi. Nikoning noqonuniy ravishda braslet olmoqchi bo'lganidan xabar topgan Harland Nikoni o'ldirmoqchi bo'lib, unga jarohat yetkazadi. Og'ir jarohatlangan Niko binodagi notanish yigit yordamida Harlanddan qochib ketishga muvaffaq bo'ladi. Nikoning qochganini bilgan William Listerga aloqaga chiqadi va Nikoning qayerda ekanligini so'raydi. Ammo Nikoning qayerda ekanligini aniqlay olmaydi. Shu onda Piper turmush o'rtog'i Williamga o'zlarining noqonuniy braslet savdosi ishlari fosh bo'lmasligi uchun Nikoni topish uchun aslida sherigi bo'lgan Harlandni ham ishga solishadi. Bu arada qo'shiqchi qiz Mayga uning jazmani William aloqaga chiqib va ko'rishmoqchi ekanligini aytadi. Ammo May bu taklifni rad etadi. Uyga qaytgan Niko jarohatni bog'laydi va Saraga qo'ng'iroq qiladi. Sara bo'lsa buvisi kasallikdan vafot etganligini aytib yig'laydi. Niko bo'lsa albatta braslet topib, Sarani olib ketishini aytib o'tadi. Kechki payt William yana o'ynashi Mayga aloqaga chiqadi va ko'rishmoqchi ekanligini aytib, Mayga tahdid qila boshlaydi. May bo'lsa javob tariqasida Williamning noqonuniy braslet sotuvi bilan shug'ullanishini ommaga oshkor qilishini aytadi. Bundan William jahli chiqadi. Turmush o'rtog'ining bu gaplarini eshitib turgan Piper to'pponcha orqali erini boshqa ayollar bilan gaplashgani va sirlarini fosh qilganligi uchun o'ldirmoqchi bo'ladi. Ammo fikridan qaytib, erini uydan haydab yuboradi va Mayga qo'ng'iroq qilib, eri uning yoniga ketganligi haqida gapiradi. Bu onda Niko yana Piperning uyiga qaytib keladi va yashirincha uning uyiga kirib oladi. Saraning uyiga bo'lsa, Harland boshchiligidagi maxsus sanitariya guruhi keladi. Ular Saraning uyiga bostirib kirishadi va Sara uning vafot etgan buvisini olib ketish uchun harakatni boshlaydi. Kutilmaganda Sara xodimlarning birini hushdan ketkazib, uning himoya kiyimini kiyib oladi va uydan niqob ostida sezdirmay chiqib ketadi. Piperning uyiga kirgan Niko braslet unga juda kerakligini va bu orqali sevgilisini qutqarib qolishini aytadi. Unga rahmi kelgan Piper noqonuniy ravishda Saraning nomiga brasletni rasmiylashtirib beradi. Bu orada Saraning qochib ketganini bilgan Harland bir amallab Sarani yana qo'lga tushiradi va karantin lageriga jo'natib yuboradi. Uydan haydalgan William jahl ustida o'ynashib Mayning yoniga borar ekan, bundan xabar topgan May yordam so'rab muxlisi Dozerga aloqaga chiqadi. Dozer bo'lsa Mayni o'ldirmoqchi bo'lgan Williamni harbiy droni yordamida o'qqa tutib o'ldiradi va Mayni qutqarib qoladi. Brasletni qo'lga kiritgan Niko darhol Saraning uyiga keladi. Ammo bu uydagi Harland Sarani allaqachon karantin lageriga jo'natib yuborgan edi. Harland yana bir bor Nikoni o'ldirmoqchi bo'ladi. Biroq Niko Harlandning o'zini jarohatlab yana qochib qoladi. Niko sevgilisini topish uchun Listerdan yordam so'raydi va Sarani olib ketayotgan maxsus mashinani qidirib topadi. Niko bir amallab karantin zonasiga olib kirilayotgan Saraning yoniga yetib boradi va Sara uchun olgan brasletini unga sezdirmay taqib qo'yishga ulguradi. Sarani kasallikka qarshi immuniteti bor deya uni qo'yib yuborishadi. So'ngra uzoq muddatdan buyon jonli ko'risha olmagan juftliklar bir-birini bag'riga bosishadi. Oradan bir qancha vaqt o'tdi. William va Harlandning noqonuniy ravishda braslet savdosi bilan shug'ullanganligi fosh bo'ladi. Shu tariqa Niko va Sara ozodlikda erkin qush bo'lib parvoz etishadi va Listerga ham yordami uchun sovg'a tarzida braslet yuborishadi. Hurmatli do'stlar, barchamizga ma'lumki, koronavirus kasalligi hamon butunligicha yo'q bo'lib ketganligi yo'q. Filmdagi kabi kelajakda virus yana rivojlanib kuchayib ketmasligi uchun o'zingizni va atrofingizdagilarni asrang hamda karantin qoidalariga amal qiling. Tezkor film jamoasi sizga sog'lik va salomatlik tilab qoladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha.